Salom do'stlar, sizlar bilan birga SLB Editor. Bugungi videoda boy kambag'al o'yinini o'ynaymiz. Qani, go! Ah. Va dala zo'r. Ye bu. Ye bu kimning uyi? Ye, zo'r-ku. Bu tishlarim emasmi hozir? Bet qo'llarimni yuvib olay. Mana yuvib oldim. Endi bu yerga. Ye. Bu tishlar emas, bu rost ekan, boy. Boy. Uyingizga kiraveraymi? Kir. Kir. Xo'p, menga olmoslar bermaysizmi? Men ko'rib turibsiz-ku qanaqa ekanimni. Yo'q, sen birinchi uyimni yig', shunda beraman. Xo'p, unda yig'ib boshlayman. Oy, men ketishim kerak. Vaqtim yo'q. Men ketishim kerak. Vaqtim yo'q. Ketdim. Va, boy ketib qoldi-yu. Mana sandiqlarni tekshiraylik. Qani, qani, qani. Va, qani, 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 qani. Vau, zo'r narsalar ekan. Tezroq olib olamiz. Ustimizga kiyimlar yasab olaylik. Tez, tez, tez. Men ovqat olishim kerak. Men Mana yasab oldim. Endi kiysam ham bo'laveradi hammasini. Chiroyli ko'rinyapman. Endi men kambag'al emasman, men boyman. Zo'r, hozir bu yerdagi boyliqlarni ham o'g'irlab ketsak, undan ham boy bo'lib ketishimiz mumkin. Yana olib tashlaymiz. Qani endi boydan asta yo'qolib ketaveraylik uyidan. U bo'ldi, ketdim, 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 bo'ldi, bo'ldi, ketdim, ketdim. Endi boylarimni yashiraman. Men uyga ketishim kerak. Ay! Men ishim nimaga ochiq? Men hozir bir bu nima bu? Voy, narsalarni o'g'irladim. Ye, kechir, kechir. Men o'g'irladim. Yo'q, men o'zim topib oldim bu kiyimlarni. O'zim topib oldim kiyimlarni. Sen mening narsalarimni o'g'irlading. Yo'q, yo'q, o'g'irlaganim yo'q. Men o'zim tekshirib ko'ra qo'ying mana. Men senga. Men hozir sondig'imdagi narsalarni ko'rib kelaman. Yo'q bo'lsa, o'ldirib tashlayman seni. Yo'q! Qoch, qoch! Yo'q senda. Chiqing! Mendan qoch, qoch, qayerga yashiray? Bu yerda ko'rmayman. Ma. Qaytar! Qaytar! Qaytar mening narsalarimni. Narsalarni Boshingga bir uraman hozir. Ur, ur, ur. Ma. Ma, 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 ma. Ma, ma. Ma senga.